ayrim manbalarning aytishlaricha janob Makkin va boshqa senatorlar Afg'onistonning hozirgi vaziyati borasida ham suhbat qilishi mumkin. Chunki mana so'nggi vaqtlarda Afg'oniston Amerika muqomlari, ayniqsa Trump janoblarining diqqatini o'ziga tortgan. Bundan oldin ham Amerikaning yuqori martabali muqomlari Afg'onistonga safar qilgan edi. Amerikaning Afg'oniston xususidagi yangi strategiyasi ham e'lon etilishi aytilyapti va bu strategiya e'lon etilishi bilan Amerikaning yana ruli Afg'onistonda kuchayadi. Afg'on amniyati kuchlarini mashq tayyorgarliklardan o'tkazish, ularga maslahat berish uchun shu maslahatchilar ko'proq yuboriladi. Men shuningdek Fazl Ahmad Yalg'uzdan Amerikaning yangi strategiyasi Afg'onistondagi vaziyatga qanday o'zgarish yasashi mumkin deb so'radim. Endi bu yangi strategiya e'lon etilishi bilan Afg'onistonda Amerikaning ruli ham ko'paytiriladi va Afg'onistonda faoliyat olib borayotgan amerikalik kuchlar to'g'ridan to'g'ri turli mintaqalar va turli viloyatlarda afg'on amniyati kuchlarini mashq va tayyorgarliklardan o'tkazish ishlari bilan ko'proq mashg'ul bo'ladilar. Ayni holda ularga shu jangni qanday rahbariyat qilish masalasini ham ularga yaxshi tushuntirib beradik. Mana ba'zi bir mintaqalarda urush bo'lganda tezlikda amerikalik kuchlar afg'on amniyati kuchlarini havodan unchalik himoya qilmaydi. Lekin bu yangi strategiya e'lon etilishi bilan har bir mintaqada urush bo'lganda ular afg'on amniyati kuchlarini havo orqali himoya qilishi mumkin. Shuningdek, afg'on amniyati kuchlarini turli zamonaviy qurol-aslaha bilan jihozlantirishlari mumkin.